Assalomu alaykum hammaga. Bugun 44-elementimiz ruteniy bilan tanishamiz. Ruteniy lotincha Ruthenia, ya'ni Rossiya degan ma'noni anglatadi. Atom raqami 44 bo'lgan kimyoviy elementdir. Ruteniy Ru belgisi bilan ifodalaniladi. 1844-yili rus olimi Karl Klaus tomonidan kashf etilgan. Endi ruteniyda xarakteristikasiga keladigan bo'lsak, atom raqami 44, atom massasi 101, normal sharoitda ruteniy qattiq, rangi oq kumush, klassifikatsiyasi metal, elektromanfiyligi 2,2, qaynash temperaturasi 4423 Kelvin yoki 4150 Selsiyda bo'ladi. Erish temperaturasi 2607 Kelvin yoki 2334 Selsiyda bo'ladi. Zichligi 12,45 gram taqsim santimetr kubni tashkil etadi. Ruteniyda kristal panjarasi mana shunday tuzilgan bo'ladi. Endi bu yoqqa o'tadigan bo'lsak, ruteniyda kimyoviy belgisi Ru, atom tartib raqami 44, nisbiy elektromanfiyligi 2,2, atom massasi 101, elektron konfiguratsiyasi 4D7 5S1 ni tashkil etadi. Ruteniyda bitta elektron ko'chishi bor. Endi tasviriga o'tadigan bo'lsak, tasvirida mana shu ruteniy massasi 10 gram, diametri 1,4 santimetr, sofligi 99,9% ni tashkil etadi. Atom tuzilishiga o'tadigan bo'lsak, atom tuzilishida 44 ta elektron bor. 44 ta elektron atomda harakatlanadi. Atom markazi proton va neytrondan tashkil topgan bo'lib, 44 ta protoni bor va 57 ta neytrondan tashkil topgan bo'ladi ruteniyda. Bugun ruteniy haqida o'rganadigan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Rahmat hammaga.